Endilikda ishga yangi qabul qilingan xodimlar bilan 1 yillik mehnat shartnomasi tuziladi. 2025-yil 19-iyunda Prezident tomonidan davlat fuqarolik xizmatini isloh qilish bo'yicha muhim farmon imzolandi. Undagi yangiliklarga ko'ra, davlat xizmatiga kirish kurslari majburiy bo'ladi. Har 3 yilda malaka oshirish shart. Ishga yangi kirganlar bilan 1 yillik mehnat shartnomasi tuziladi. Ijobiy natijadan so'ng u nomuayyan muddatga uzaytiriladi. Har bir xodim uchun kasbiy rivojlanish xaritasi, ya'ni portfolio yuritiladi. Unda bilim, davlat tili, hujjat yuritish, rahbarlik va kommunikatsiya barchasi baholanadi. Ish faoliyati natijadorligiga, ya'ni KPI'ga qarab rag'batlantirish mexanizmlari joriy etiladi. Xizmat safari, malaka, sog'liq raqamli tizimda monitoring qilinadi. Ishga qabul qilish tanlov asosida faqat yagona portal orqali amalga oshiriladi. Top 100 dasturi orqali salohiyatli yosh rahbarlar aniqlanadi va mukofotlanadi. Bunda mukofot miqdori bazaviy hisoblash miqdorining 100 baravarigacha etib tayinlanadi. Ushbu yangiliklardan ko'rishimiz mumkinki, davlat xizmatida yangi davr boshlandi. Qadrli yurtdoshlar, agar o'zingizni qiziqtirgan boshqa huquqiy masalalar bo'yicha ma'lumot olmoqchi bo'lsangiz, bizning advice.uz huquqiy axborot portalidan bemalol foydalanishingizni eslatib o'tamiz.